Qimorbozlik qonunan taqiqlangan va odamlarni razolatga yetaklovchi illat hisoblanadi. Buning ortidan qanchadan qancha odamlarning hayoti izdan chiqqani ko'pchiligimizning quloqimizga chalingan. Ta'assufki, hali hamon bu o'yin ortidan daromad olishni ko'zlayotgan kimsalar oramizda uchrab turibdi. Navoiy viloyatida o'z xonadonida qimor o'ynash uchun sharoit yaratib bergan daromad qilmoqchi bo'lgan 54 yoshli fuqaro qo'lga olindi. Hozir shu haqda. Navoiyda tavakkalchilik asosida boshlangan o'yinning yakuni taxmin qilingan xulosani bermadi. Ya'ni dastavval 54 yoshli fuqaro o'z xonadoniga qulay sharoit yaratib, soatiga 50 ming so'mdan olishni, shu orada esa o'zi ham o'yinga qo'shilib daromad qilishni rejalashtirgan. Avvaliga barchasi me'yorida kechayotgan edi. Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi hamda Qiziltepa tumani ichki ishlar bo'limi, jinoyat qidiruv bo'limi, uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurashish bo'limi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida osmonlarda uchgan fuqaroning qing'ir orzu xayollari chippakka chiqdi. Bu fuqarolar nima maqsadingiz? Bu yerga? Ular yetiramiz edi. Kartina ekanman. Bilmadim, keyin kelib o'ynadi. O'yin davomida qimorbozlardan davraga tikilgan jami 3 million 617 ming so'm pullar va 3 qutti o'yin kartalari daliliy ashyo sifatida xolislar ishtirokida hujjatlashtirib olindi. Biz bugun ko'p bora ijtimoiy tarmoqlar orqali, televiziya orqali fuqarolarimizni ogohlikka chaqirib, mana shu tavakkalchilikka asoslangan qimor o'yinlarini o'ynamaslikka chaqirishimizga qaramasdan o'z xonadonlarda haligacha o'sha tavakkalchilikka asoslangan qimor o'yinlarini tashkil qilib, nafaqat o'zi balki boshqa fuqarolarni ham unga jalb qilib, mazkur harakatlarni sodir etayotgan qo'shtirnoq ichidagi ba'zi bir fuqarolarimiz mavjud. Mazkur holatda ham ayni paytda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ayni paytda tergov harakatlari olib borilmoqda. Turli yosh va turli hududdan birlashgan guruhning qilmishlariga qonuniy nihoya yasaldi. O'z o'rnida shu kabi bilagida kuchi bor, layoqatli to'rt muchasi sog' fuqarolarning diqqati va harakati nomaqbul daromadga emas, halol mehnatga qaratilsa, maqsadga muvofiqdir. Shiringul Asoyeva, Sevjor Sattorov, Zamon informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.